Ham ketibsizlar. O'sha oq shetillar. Assalomu alaykum. Qalaysiz, yaxshimisiz? Birinchi bo'lib shu uydan boshlayman, chunki ozgina yaxshiroq ekan. Shuncha joyga o'zing sig'maysan. Yo'q. Okey, bizga ortiqcha joylar kerak emas. Okey, уже menga yoqa boshlayapti bu ham. Odam ko'rmaganmisan? Короче, bolalar, assalomu alaykum. Men heykarman. Уже hamma joyga oq shetillar to'la. Vizor ushlaganmisizlar sizlar? What the? Sizlar shunchalik kuchlimisizlar? Vizor ushlab keldinglar. Wow! Eshikni ochmas kerak. Bitta sen qaratgan bo'ling endi bu vizorga. Ha, okey, qochib turing. Bu yer qanday joy ekan? Pop, pop. Nima bu pop? What the? Oyna? Wow. Уже sizlar dahshat rivojlanibsizlar, aka. U kiyim bor ekan, kiyib ko'raman. Okey, buni. O, uch dahshat такой легкий bola bo'lib qoldim. Qizlar qaraydi endi. Go. Oy, pulini to'lamaysanmi? Mana pulli. Okey. Mana bu yer qanday joy ekan? Уже такой легкий eshik qo'yilgan ekan. U уже ochilishlar ham zo'r ekanmi? U, assalomu alaykum. Va, bir gamerxona bo'la bildim. Gamerxona menga yoqadi. Уже men gamerman-ku. Wow, mana bularni zo'rligini qani ko'raylikchi, nimalar bor ekan. Iye, eski rusum bo'lib qoldi-ku bu. What the? Shunda ham eski rusumli kompyuterlar bular. Iye, stollar nima buni? What the? Stollar qara, nima buni? Eski rusum bular. Va, hamma narsa eski rusum bo'lib qoldi-ku. Eski rusumingga ham. O'zi bilan eski ekan, rivojlanmagan bu gamerxona. U, okey, bu yercha uzunroq bino ekan. Buramiz. Lava. Isha bor ekan, ko'rmanman. Assalomu alaykum, qalaysiz, yaxshimisiz? Eshik zavod bo'lsa kerak, ha, menimcha, mana o'sha bitta eshik turibdi. Okey, bu qanday ishlaydi? Eshikni buzing. Eshikni buzay? Okey, eshikni buzamiz bo'lmasam. Mana nima qilay endi? Oyna ustiga qo'ying eshikni. Okey, oyna ustiga qo'yamiz. Qanday qo'yib ko'ramiz? E? A? What? Aa, men tushundim. Bu eshik zavod. Mana qilib telasang, mana o'sha eshik ko'payadi. Va, dahshat zavod ekan. Okey, men tushundim. A few moments later. Okey, va. Okey, seni o'ldirmayman. Sen kelajakda kerak ekansan bizga. Ko'p eshiklar kerak bizga. Okey. Bu qanaqa xona ekan? Bu bunker eshigi-yu. Okey, bunker eshigi bu joylar zo'r joy. Hatto texnologik narsalar bilan laboratoriyami? Siz laboratoriya egasi bo'lsangiz kerak. Okey, siz kelajakda kerakli insonsiz demak. Endi mana ular nima? What the o'ynatgan narsa? What? Okey, siz diskotechisiz. Diskoteka yomonligini bilasizmi? Yomon narsaligini. Demak, buni yo'qotishimiz kerak. U mana bu narsalar nima edi? Mana, va, mana uning dahshat narsalar bor ekan. Dahshat-ku. Va. Atom bombasi bor ekan u tagida. Oy, yigitlar, qochib turinglar, iltimos, men boshqa joylarga ham kirib ko'rishim kerak. Okey, mana qolib ketibdi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? U siz chiroyli kalboshli odam ekansiz. Mana kirib ko'ramiz. E, yana bitta eshik. E? E? What the, men nima, labirintga tushib qoldimmi? Eshik zavodi-ku bu. Boyagi eshiklarda eshik olib keling. Jamol. Wow, eng uzun binoga kirmanman, esimdan chiqib ketibdi. Ustiga nimada yozilgan? Eng uzun xona. E, xona ekan-ku bu. Xona shunday uzun bo'ladimi? Ko'ramiz. Xo'p, уже tepasi ko'rinmayapti. Changni ko'taramiz. Okey, chang 12. Mana уже tepasi ko'rinib qoldi. Endi biz asta-asta chiqamiz. A few moments later. Nay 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 nay. A few moments later. Va nihoyat shuncha yerdan balandlikka chiqdim. Endi men tepaga ko'tarilib. What the? Yana shuncha joy bor ekan. A few moments later. Va nihoyat oxiri ko'rinyapti osmon. Va nihoyat nimalar bor ekan, juda qiziqyapman. Tepasiga chiqdik. Eng tepasida nimadir bo'lishi kerak. Qani, nima? What the, sizlar bu yerga nima qilyapsizlar? Ha? Okey, sizlar o'ldirmayman, bo'lmasam o'sha yotoq nima qizaryapti? Okey, endi sizlarni o'ldirmaslikda iloji yo'q. Mana, yaxshi safar tilayman. Bitta shaharim chiroyli ko'rdi ekan, tushamiz. Go. Shuncha eshik bekor ketdi. Okey, eshiklarim, go olamiz. Xo'p, yana qayer qoldi kirmagan joyi? Брат, vizir qani? Okey, mana bu yerda oltindan yasalgan joy bor ekan. Hammaga assalomu alaykum. Okey. To'xtang. Bu yerga faqat erkaklar kiradi. Erkaklar deydi yana. U karta. Okey. Hey брат, keyin karta o'ynaymiz. Men o'ynashni bilmayman. Ha, haliyam yosh bolasiz. Ye, men har doim shunday narsaga juda xohlardim. Qochib turing, брат. Okey. Va. Wow. Sariq suvga tushdik. Sariq suv? Нереально. Bola boyagi sariq suv emas ekan. Ye, bolta? Ye, boltani bu kim tashlab ketdi? Men torman. Ye, ha, sinab ko'ramiz mana unga. Ye. O'zi nimjon ekan bu bola? Bu mana bu yerda o'rindiqlar bor ekan, o'tirmasa. Что-то нереально. Bu yerda erkaklar xonasi. Va, erkaklar xonasi bu nima qilyapti? Ikkinchi erkaklar xonasiga kirmayotgan bo'ldi-da. Mana shu daraxtga yomon chiqqim kelyapti-da. Mana bu yerdan sakrasam bo'lar ekan. Okey, sakrasa bo'lar ekan. U chiqamiz, mana уже qandaydir joy bor ekan chiqayotgan. Okey, mana уже biz tepalikka chiqdik уже. Ye, managa ham chiqamiz. Bu daraxt undan ham tepa ekan. Chiqdik, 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 chiqdik. Okey, mana уже qishloq ko'rinyapti bu yerdan. Ye, Vizer. E, bolalar, Vizer ila mana qochib ketdi. Bor, tusholdim. Har doimgidek ketishimni nishonlab ketaman. Okey, uncha yaxshi portlash bo'lmadi. Katta nitrat bilan portlatamiz. Okey, mana уже butun qishloq yo'q bo'lib ketdi. Ye. Ah! Bolalar, hammasiga mana Jamol aybdor, ketdimmi? Ha, bolalar, hammasiga Jamol aybdor dedim-ku. Shu o'lsami birga bir ke bitta bitta kelar, yo'qol, yo'qol, yo'qol. Ha!